Assalomu alaykum kanalimiz obunachi hurmatli do'stlar. Mana 2008-yildagi oq rangli Jigulimiz savdoga qo'yilyapti. Metan benzinda yuradigan mashina akalar, mana motorni holatlari. Mashinamiz balonlari mana ideal holatda, salonlariga gap yo'q akalar, kelaverasiz. Mashina tan narxi hozir 3000 deyaptilar akalar. Kelishadi, kami bor. Mashinani aybiga keladigan bo'lsak, orqasida ozginaga qirilgan joyi bor, bo'ldi, mana shu. Stolbaga ozroq qirib olganlar akalar, orqaga zadniga yuraman deb. Boshqa umuman urilgan joyi yo'q aka mana. Hop, ochaman. Orqalarni ochib yuboring. Orqalari bilan tanishtirib o'tayotgan bo'lsak, akalar mana shunday savdoni qilasizlar akalar, bitta moykani qilasizlar, uyga haydab boraverasizlar akalar, barakasini bersin olayotgan odamga. Mana salon. Balonni ko'rsatmaysanmi? Balonlarni ham ko'rsatamiz aka. Aka, telefon raqamingizni aytib o'ting. 97lik 97lik akalar. 318 318 0675. 0675 akalar, telefon qilaverasizlar, qiziqqan odamga bo'lsa. Metan. Mana aka, metani, 80 запасный talik. balonlari, hamma narsasi mavjud akalar. 80 talik metan. Mana tonirovkalarigacha urilgan 80 talik metan ekan. Kimga qiziq bo'layotgan bo'lsa, savdoni qilib olib ketayotgan bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Mashina bozor jonli kuzatmoqchi bo'lganlar akalar kelaverasizlar. Manzil o'sha Yakkabog'dan M39 yo'liga Sharsabz ketishda chap tarafda Qizil zdaniya ish faoliyatini boshlagan. Mo'ljalimiz Osiyo Grand to'yxonasining ro'parasida akalar, kelaverasizlar. Qo'shchinor. Obunachilarimiz 18 ekan, bizni 18 kuzatgan ekan. bo'lsalaringiz 18. like bosib ketishni unutmaysizlar. Videoni ko'rishda davom eting. Nexia 3 dan obzor qilishni boshlaymiz akalar. 2018 akalar yili, oq rangli Nexia 3. Salonlari ideal holatda. Yilini qancha deyapsiz? Ravon. Yilini qancha deyapsiz? 18. Yo'q, narxini. 7,5 ming. 7,5 mingga akalar savdo puli chiqyapti. Kelayotgan bo'lsa, hamma olayotgan niyati bo'lsa, telefon qilib olib ketishlaringiz mumkin. Avtomat Yo'q, avtomat prямой, anavi, Ручной простой, ekan. простой коробка. Простой коробка.